Qadim zamonda 1,5 mingga yaqin kitob yozgan Hindistonlik buyuk avliyo Ashraf Ali Taxonaviy Bayonul Qur'on deb nomlangan tafsirni yozayotgan payt ayoli u kishiga ish buyurdi. Qafasdagi qushga donini berib, "So'ng madrasaga boring", dedi ayoli. Hazrat Qur'on tafsirini yozish xayolida ayolining gapini esdan chiqarib, madrasaga ketaverdilar. Hazratning bir fazilati bor edi. U kishi Qur'on tafsirini yozish uchun kitob yozishga o'tirganlarida qalam o'zi aylanib yoza boshlardi. O'sha kuni esa tafsirni davom ettirmoqchi bo'lgan olimning qalami qimirlamadi. Harchand urinib, uni yurgizishga harakat qilmasin, qalam turgan joyida qotib turaverdi. Shunda Hazrat Allohga iltijo qildi. "Ey Allohim, men har doim yozishga o'tirganimda qalam o'zi yozishni boshlardi. Mendan nima gunoh sodir bo'ldiki, bugun qalamim yozmayapti", deb nola qildilar. Shu payt Hazrat madrasaga kelishdan oldin qushga don bermagani yodiga tushdi va qalamni tashlagancha uyga yugurib ketdi. Uyga borib, qushga don berib kelganlardan so'nggina qalam qimirlab yoza boshladi. Qalam yozishni boshlagan joy esa Niso surasidagi "Ayollaringiz bilan yaxshi muomalada bo'linglar" degan oyat edi.